Mana bugungi bitgan katagimiz bilan sizlarni tanishtiramiz. Bu katagimizda uzunligi 4 metr, eniga 1.15, bo'yiga 1.60. Noqasiga 1.15. Mana bu tuxum oladigan eshikchalari. Mana bu suv montajlari. Suvni kuyib qo'yiladi. Cherepitsasini tagiga qolga tashaganmiz issiq o'tkazmasligiga. 2 metrdan o'rtasidan bo'lib qo'yganmiz. Har bir xonasi 2 metrga 1.15, bo'yi 1.60 dan. Mana bu yerdan bo'lib qo'yilgan. Jami uzunligi 4 metr. Kattagina kataga kerak deganlarga mana juda chiroyli qilib yasaldi. Bu tomonda ham tuqumlanadigan eshikchasi bor. Qonoqlari. Bu yoqda ham mana suv montajlari bor. Eshiklari ham mana juda chiroyli ochilib yopiladi. Setkalari ham o'sha yaxshisidan qo'yganmiz. Razmerini eslatib o'tamiz. Uzunligi 4 metr, eniga 1.15, bo'yiga 1.60. Ma'lumot uchun 94li 177 3315 raqamiga telefon qilasizlar. Telegram kanalimiz Namangan Katay bozori. Mana bu ustabonlar. Mana bu yerda yana dakan katay boshlangan. Buni ham bitsa sizlar bilan tanishtirib o'tamiz.